Jahon adabiyot xazinasidan James Hedley Chase Seyfdagi pullar Detektiv roman Yangi asr avlodi Toshkent 2011 yil Hammasi seyfni ochishdan boshlandi. Pulga muhtojlik, boylikka o'chlik, nafs balosi jinoyatga yo'l ochib berdi. Jinoyatga esa jazo tayin. Ha, birgina nojo'ya qadam hayotingni ostin-ustun qilib tashlashi mumkin. Zotan xatolaringni anglab, to'g'ri yo'ldan yuraman desang-da, ana shu ilk qadam hayotingga soya solib turadi. Bu qilmishing keyingi noxush voqea, hodisalar uchun debocha bo'ladi. Yana sef, yana pullar, yana jinoyat. Ne tonki hayotingga yangi kirib kelgan insonlar ham jinoyatga undaydilar. Orzu, xayollar, yaxshilikka intilish, istiroblar, muhabbat va xiyonat, eski do'stlikning bitmas jarohatlari. Asar xotimasi kitobxonni larzaga soladi. Muallif hayotiy haqiqatni bor bo'yicha ochib beradi. Tarjimon Fathulla Namozov. Birinchi bo'lim. Birinchi. Qo'ng'iroq 5 daqiqa kam 11 da jiringladi. Men endigina jo'nayotgan edim. Agar 5 daqiqa kechroq chalinganida men qo'ng'iroqqa javob bermas, ammo rasmiy jihatdan ishim tugashiga yana 5 daqiqa borligi uchun hech qayoqqa ketib bo'lmasdi. Tungi telefon magnetofonga ulangan. U qo'ng'iroqlar vaqtini avtomatik tarzda qayd etib boradi. Bu xodimlarni nazorat ostiga olishga oid ommaviy tizimning bir qismi edi. Men go'shakni ko'tardim. Lorenz Seyflar korporatsiyasi tungi xizmati eshitadi, dedim. Genri Cooper gapiryapti. Bu o'ziga to'q, o'ziga ishongan yirik sarmoyador va dang'illama uy egalaridan biri edi. Siz zudlikda biror kishini yubora olasizmi? Menda seyf bilan bog'liq muammo paydo bo'ldi. Jeyni bilan kelishilgan uchrashuvim rasvo bo'ldi, deb o'yladim men. Bu bizning shu oyda bekor qilingan 3-chi uchrashuvimiz edi. Siz qayerda turibsiz, ser? So'radim men ovozimga mumkin qadar nazokatli tus berishga harakat qilib. Suhbat tasmaga yozib olinayotgan edi. Menda esa ilgari ham mijozlar bilan qo'pol muomala qilganim uchun noxushliklar sodir bo'lgan. Ashley Armis, xodimingiz zudlikda zarur. Men soatimga qaradim. 2 daqiqa kam 11 edi. Bordi-yu, men tungi xizmat allaqachon berkildi desam, u holda ishim bilan xayrlashishimga to'g'ri keladi. Mening moliyaviy tomondan qiynalganim hisobga olinsa, bu yo'l qo'yib bo'lmaydigan nojo'ya harakat bo'lar edi. Ayta olmaysizmi, seyfingizga nima bo'lgan, ser? Men qayerigadir kalit solgan edim. Tezroq biror kishini jo'nating. U telefoni go'shagini qo'ydi. Men ham. Jeyniga soat 11:15 da oldinga kirib o'taman degan edim. Raqs klubiga u yaqinda ochilgan edi. Boramiz deb kelishgan edik. U kiyinib meni kutadi. Ashley Armis esa shaharning narigi tomonida adog'ida. Men u yerga borib, jinurgur seyfni ochgunimcha, so'ng orqaga qaytgunimcha, keyin esa furgonni joyiga qo'yib, Jeynining oldiga trolleybusda yetib borgunimcha, soat 1:30 bo'lishi turgan gap. U shuncha vaqt kutishi dargumon. Jeyni meni ogohlantirgan,
Agar yana biror korhol tufayli uchrashuv barbod etilsa, bu oxirgisi bo'ladi, deb dangal aytgan edi. Men unga idoradan turib qo'ng'iroq qila olmayman. Ishxonadagi telefondan shaxsiy masalalarda foydalanish man qilingan. Demak, avtomat telefondan bog'lanishga to'g'ri keladi. U esa ko'chaning oxirida joylashgan. Asbob uskunalar solingan jamadonni oldim u, furgonga chiqdim. Yomg'ir maydalab yog'a boshlagan, men esa plashchimni olmagandim. Ko'chada mashinalar to'lib ketgan, men avtomatga qadar yetganimda furgonni qo'yadigan joy qolmagan edi. Joy bo'shaguncha 10 daqiqa kutishga to'g'ri keldi. Shundan keyin uni qo'ydim. Jeyniga qo'ng'iroq qilganimda soat 11 dan 20 daqiqa o'tgan edi. Men vaziyatni zo'rg'a tushuntirdim. U esa birdan tonini teskari kiyib oldi. Agar kela olmaydigan bo'lsang, men keladigan odamni bilaman, dedi u. Men seni ogohlantirgan edim-ku. Chet, sabrim tugadi. Sen bilan bog'liq ish doimo barbod bo'layapti. Jonim xalqumumga keldi. Yetar. Quloq solsang-chi, Jeyni. Axir men aybdor emasman-ku. U eshitishni ham istamadi. Men uning raqamini yana bir marta terdim. Ammo Jeyni go'shakni hatto ko'tarmadi ham. 1-2 daqiqa kutdim. So'ng go'shakni ilib qo'ydim-u, furgonning yoniga qaytdim. Shunchasi yetmaganday, yomg'ir shu qadar kuch bilan quyardiki, hatto g'avvoslar ham cho'kib ketishi mumkin edi go'yo. Eshli armizgacha qovoq tumshug'im osilib bordi. Men Lorensning Seyflar korporatsiyasiga la'natlar yog'dirardim. Genri Kuper janoblarini haqoratlarga ko'mib tashladim. O'zimni esa plash olmaganim uchun ishdan so'ng uyga piyoda borishga to'g'ri kelgani uchun la'natladim. Yomg'ir mening yakshanba kuni kiyadigan kostyumimni yaroqsizga chiqarardi. Aslida bu libosning faqat yakshanba nomi bor edi xalos. Eshli Arms shahardagi eng yaxshi tumanning turar joy dahasi edi. Men poyezdga kirib, Darbon peshtaxtasiga yaqin bordim. Darbon menga janob Kuperning uyi 3-chi qavatda ekanligini aytdi. Genri Kuper baland bo'yli, vazmen odam bo'lib, o'zini haddan tashqari bilimdon deb hisoblaydiganlar toifasidan ekan. Uning araxxo'rnikiday qizargan yuzi va qorni ochofot odamni eslatardi. Eshikni Kuperning o'zi ochgan edi. Men ostonadan hatlab o'tganim hamon u qayerda buncha qolib ketding deb baqira boshladi. Men yo'llar tiqilinch ekanligini aytib, kechirim so'radim. U gaplarimga qo'lini siltab, norozi nomo javray boshladi va nihoyat meni hashamatli mehmonxonaga boshladi. So'ng moy bo'yoq bilan ishlangan semiz yalang'och ayolning rasmiga yaqinlashdi. Bunday suratlarni faqat Rubens ishlashi mumkin edi. Balki men xato qilayotgandirman. Keyin suratni devor tomonga biroz surib, ilgakka ilib qo'ydi. Surat ortida bizning devorga moslab qurilgan eng yaxshi seyflarimizdan biri joylashtirilgan edi. Men uskunalarni olayotganimda ko'shetkada yotgan bir qizga ko'zim tushdi. U 40-mi shu qadar katta tungi oq ko'ylak kiygan ediki, bunday bichimdagi ko'ylak qayerini yopish kerak noma'lum edi. Qiz barmoqlarida sigareta tutatgancha jurnal varaqlar, quyuq bo'yalgan lablariga ahyon-ahyonda tekkizar edi sigaretni. So'ng u qovoqlarini ko'tarib, ko'zlarini menga tikdi. Qiz biroz Jeynini eslatardi. Sochlari ham, uzun kelishgan oyoqlar ham o'xshash. Boshqa joylari monand emas edi. U qiz ancha olifta, Jeynida bu jihat mutlaqo yo'q edi.
Jeynida maftun qiladigan qaddi-qomat, yoqimtoylik va jozibali qadam tashlash mavjud ediki, bu holatlar erkaklarni burilib qarashga majbur etar. Ammo shu bilan birga qandaydir beadablik sezilar edi. Bu qizda esa beadablikning isi ham yo'q. Seyfni ochish uchun qancha vaqt kerak? Deb so'radi janob Cooper. Men shoshilayapman. Men qizdan zo'rg'a ko'z uzib, seyfga yaqinlashdim. Agar siz kod raqamini aytsangiz, ozgina vaqt kerak bo'ladi. U bir parcha qog'ozga raqamlarni aji-buji qilib yozib, menga uzatdi. So'ng ichimliklar turgan pastak stolcha oldiga borib, o'ziga kokteyl tayyorlay boshladi. Men ishga kirishar-kirishmas ichkari tomondan telefon jiringladi. Bu ish amalga oshish kerak, Jek, dedi u qizga va eshikni ochiq qoldirib, xonadan chiqdi. Qiz dab-durustdan menga ohista so'z qotdi. Tezroq harakat qil, yigitcha. Ahmoq qariya menga Feruza Marjon va'da qilgan. U yana aynib qolmasin, deb qo'rqaman. Men shoshardim. Qiz to'g'ridan-to'g'ri menga tikilib turar. Ko'zlarida sovuq bir ifoda bor edi. Jeynida ham agar mendan nimadir kerak bo'lganida xuddi shunday ifoda paydo bo'lar. U bunga erishish oson kechmaydi deb hisoblar edi. Bu 3 daqiqadan ko'p vaqtni olmaydi, tashvish tortma, dedim men. Seyfni ochish uchun bundan ham kam vaqt ketdi. Shu ham seyf bo'ldi-yu, dedi u. Buni hatto go'dak ham ochadi. Men seyf ichiga nigoh tashladim. 3 qator tokchada 100 dollarlik pullar taxlami bilan turardi. Buncha pulni men hech qachon ko'rmagan edim. Hatto sanab chiqish ham amri mahol. Qancha ekan? Balki 500,000 dollar. Qiz ko'shetkadan sirg'alib tushib oldimga keldi. Men o'tkir atir isini tuydim. Qo'li qo'limga tegdi. Biz shu qadar yaqin turar edik. Olovuddinning g'ori-ku bu, dedi u dami ichiga tushib. Voy xudoyim, mana qayerga qo'l suqish kerak ekan. Men telefon tingillab, Cooper gaplashib bo'lganidan ogohlantirganini eshitdim. Qiz ham buni angladi va darrov o'z joyini egalladi. Men seyf eshigini yopib bo'lgan lahzada xonaga Cooper kirib keldi. Nahotki haliyam tugamagan bo'lsa, dedi u achchiqlanib. Hozir, ser, dedim men seyfni qulflab. Mana, endi bo'ldi. U seyf eshigiga razm soldi va bir necha düyüm ochib ko'rib, menga kalitning nusxasi kerak, dedi. Men tayyorlab beraman, deb javob berdim va asbob-uskunalarni yig'ishtirib, eshikka qarab yo'naldim. Ko'shetkaga o'tirgan qizga xayrli tun tiladim. Bunga javoban u faqat bosh irg'ab qo'ydi. Kirish eshigi yonida Cooper menga bir juft dollar ravo ko'rdi. Bu pulni hech bir hissiz cho'ntagimga solib qo'ydim va bundan keyin nimadir kerak bo'lib qolsa, kuttirib qo'ymasligimni aytib, to'ng'illab qo'ydim. Kalitning nusxasi kerakligini yana menga eslatdi. Garaj tomon yo'l olar ekanman, men Cooperning seyfidagi pullar haqida o'ylab ketdim. Maoshim faqat shu yil meni qoniqtirmayapti, deb bo'lmaydi. Mana bir necha yilki ishlayotgan kasbim boyishimga aslo imkon bermayapti. Bu pullar meniki bo'lganida nima qilardim, deya xayolga berildim. Uyga osongina kirib, Cooperning seyfi o'rnidagi konserva bankasini ochsam va pullarga egalik qilsam, ha. O'z-o'zimga bunday qilishga urinmayman ham, dedim-u, ammo pullar haqidagi fikr baribir kallamda charx ura boshladi. Ertasi kuni Roy bilan ish vaqtimiz almashganida ham men bu xayollardan xalos bo'la olmagan edim. Royni ismini taniganimdan buyon bilaman. Biz birga maktabga borganmiz. Otam meni Lawrence Safelar korporatsiyasiga joylashtirib qo'yish haqida ajoyib to'xtamga kelgan kuni Royning otasi ham uni shu dargohga ishga qo'ygan edi.
Biz Roy bilan tashqi ko'rinishda bir-birimizga o'xshaymiz. U ham baland bo'yli, tetik, qorachadan kelgan, ingichka mo'ylovi tufayli esa italiyaliklarga o'xshab ketadi. Roy ham pulga xuddi mendik o'ch. Mendan farq qilib, ayollar uning hayotida hech qanday ahamiyat kasb etmaydi. Roy 19 yoshida uylandi va bu nikohdan hech qanday ittifoq chiqmadi. Bir yil muqaddam xotini ketib qoldi va shundan keyin ayollar uning uchun hech kim bo'lmay qoldi. Royning yakkayu yagona qiziqishi poyga va bu musobaqaga pul tikishdan iborat edi. U mudom pulsiz yurar va hamma vaqt mendan oz-ozdan qarz olishga harakat qilardi. Men unga Cooperning pullari to'g'risida gapirib berdim. Biz yolg'iz edik. Yomg'ir shiddat bilan yog'ar, oynadan chelaklab quyayotgandek ko'rinardi. Men uyga ketishga shoshilmas edim. Royga Cooperning uyidagi qiz haqida seyfni qanday ochganim to'g'risida so'zlab berdim. U yerda 100 dollarlik qog'oz puldan iborat 500,000 borga o'xshaydi, dedim men idorada uyoqdan bu yoqqa yurib. Roy esa stol ortida o'tirar va chekayotgan edi. Sen o'sha seyfda qancha pul borligini tasavvur qilib ko'r. Kimgadir hammasi, boshqalarga esa himri ham yo'q. Ha, shunday, dedim men va yomg'ir yog'ayotgan qorong'ilikka tikildim. Bo'pti. Mening vaqtim bo'lganga o'xshaydi. Xayrli tun. Shoshma, qayerga qochyapsan? Dedi Roy. 500,000 shuncha ko'pmi? Bundan kam bo'lishi mumkin emas. U yerda 3ta tokcha to'la taxlam bor edi. O'tirchi. Kel. Bir muhokama qilib ko'raylik, taklif qildi Roy. Biz bir-birimizga qaradik. Uning ko'zlari ichki hayajonini sezdirib turardi. Buncha pul menga xalaqit bermagan bo'lardi, chet. Men o'tirdim va shu zahoti yuragim ko'ksimda urib ketganini sezdim. Menga ham xalal bermasdi. Hozir bo'ynimda 500 dollar turibdi, dedi u. Qanday bo'lmasin, pul topishim kerak. Menga qara, biz o'sha seyfni tozalab qo'ysak-chi? U stuldan turib, menga nigohini qadadi. Nazarimda bu ish qiyin emasga o'xshaydi. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Biz ikkimiz ham jim qolgancha yomg'ir derazaga qanday urilayotganiga qarab o'tirardik. Nihoyat Roy shunday dedi. Men ko'pdan beri shunday voqeani kutar edim. Bu hayot o'lguday jonimga tegdi. Sen ham shunday deb o'ylasang kerak, to'g'rimi? Ha. Xo'sh, nima qildik? Ishga kirishamizmi? Men-ku buni istamasdim. Ammo qayoqqa ham qochib qutulasan. Juda oddiy ish bu. U kulib qo'ydi. Qo'rqmaslik kerak. Agar bu ishga kallani ishlatib kirishsak, hammasi silliq ketadi. Men stolning bir chekkasidan joy oldim. Roziman. Kel, o'tirib hammasini miyada pishitib olaylik. Biz ertasiga kun bo'yi o'g'irlik rejasini tuzish bilan band bo'ldik. Bu haqda qancha ko'p muhokama qilsak, uni amalga oshirish shu qadar oson ko'rinar edi go'yo. O'sha odam uydan qachon chiqib ketishini aniqlash kerak. Bu haqda bilish nihoyatda muhim, dedi Roy. Aytaylik, u uyda yo'q. Biz xonaga kiramiz. Seyfni ochamiz va uni tozalab qo'yamiz. Bilasanmi, sen shunday qilishing kerak. U iltimos qilgan kalit nusxasini olasan. Keyin darbon bilan gaplashasan. Undan Cooper uyda bo'lmagan vaqtini bilib olasan. Darbonlar valaqlashni yaxshi ko'rishadi. Agar sen o'zingni yaxshi tuta olsang, u hammasini to'kib soladi. U uyda yo'qligini bilgach, boramiz u pullarni olamiz. O'shanda biz uchun dunyoda bundan bo'lak hech nima yo'qday ko'rindi.